Assalomu alaykum, qadrli radio tinglovchilar, muhtaram muxlislar. Asalari bilan inson bolasi o'rtasidagi farq haqida hech o'ylab ko'rganmisiz? 20 kunlik asalarini guldan gulga qo'nib, asal yig'ayotganini ko'p ko'rgandirsiz. Inson farzandi esa faqatgina 2 yoshdan oyoqqa turadi. Gapirishni o'rgana boshlaydi. 6-7 yoshida maktabga boradi. O'qishni yozishni o'rganadi. Litsey, universitetni tugatguniga qadar ko'p o'qiydi, o'rganadi, intiladi, izlanadi. Chunki yashash uchun hayotni, insonlarni o'rganishga muhtojdir. Foyda zararni bilishga majburdir. Biroq asalari bolasichi, u asal yig'ishni o'rganishi uchun na o'qishga, na oliy o'quv yurtini bitirishga ehtiyoji bor. U dunyo hayotiga mukammal holda yuborilgan. Inidan chiqar-chiqmas ishini boshlaydi. Biz esa 20 kun yoki 20 yil bo'yi o'rganishga muhtojmiz. Buning uchun beshikdan qabrgacha ilm olishga, o'rganishga buyurilganmiz. Inson qobiliyatini bilim va tajriba bilangina oshiradi. Dasturimizni najot bilimni eshittirishi bilan davom ettiramiz. Bilim insonni yuksaklikka ko'taradigan, uning ma'naviy, madaniy darajasini oshirishga xizmat qiladigan muhim omil. Zero inson el orasida bilimi bilan ulug'lanadi, hunari bilan esa shuhrat topadi va hayotda yaxshiliklarga erishadi. Bugungi eshitirishimizga Toshkent tibbiyot akademiyasi Termiz filiali iqtidorli talabalarining ilmiy tadqiqot faoliyatini tashkil etish bo'limi boshlig'i Mashhura Ergashevani taklif qilganmiz. Shu o'rinda biz u kishiga bir necha savol bilan murojaat etsak. Iqtidorli talabalarning ilmiy tadqiqot faoliyatini tashkil etish bo'limining asosiy faoliyati haqida to'xtalib o'tsangiz. Assalomu alaykum. Iqtidorli talabalar ilmiy tadqiqot faoliyatini tashkil etish bo'limining asosiy vazifalari filialda iqtidorli talabalarni aniqlash, ularni ilmiy tadqiqot ishlariga jalb qilish. Bo'lim, kafedralar va dekanatlar yordamida iqtidorli talabalarni aniqlash, ularni o'zlari qiziqqan fan sohalari bo'yicha ilmiy tadqiqot ishlariga yo'naltirish va buning uchun zarur sharoitlarni yaratishda faol ishtirok etishdan iborat. Bundan tashqari, professor-o'qituvchilar tomonidan olib borilayotgan ilmiy tadqiqot ishlarida iqtidorli talabalarni jalb qilish, ularning ishtirokini ta'minlash, talabalar faoliyatini shakllantirish va rivojlantirish, talabalarni ilmiy va kasbiy qiziqishlarini e'tiborga olgan holda aniqlash, ularni maqsadli tayyorlash, iqtidorli talabalarning faoliyatini talabalar ilmiy jamiyati faoliyati bilan hamkorlikda olib borilishini tashkil etish. Iqtidorli talabalarni akademiya kafedralarida va markaziy ilmiy tekshirish laboratoriyalarida ilmiy tadqiqot ishlarini olib borish uchun sharoitlar yaratish, turli nomdor stipendiyalarga iqtidorli talabalarni tavsiya etish, kafedralar va laboratoriyalarda iqtidorli talabalar bilan ishlovchi mas'ul xodimlarni olib borilayotgan faoliyatini nazorat qilish, ularga yaratilgan sharoitlarni o'rganishdan iborat. Mashhur opa ilmiy tadqiqot faoliyati bilan shug'ullanishga xohishi va qobiliyati bo'lgan iqtidorli talabalar qay tartibda aniqlab olinadi? Iqtidorli talabalarni aniqlashda ularni o'sha semestr jarayonida fanlardan olgan baholariga ham alohida e'tibor beriladi. Bundan tashqari, ularni aniqlash uchun maxsus imtihon savollari tuziladi va kafedraning yetuk professor-o'qituvchilari ularni imtihondan o'tkazishadi. Bu jarayon 4 etapda olib boriladi. Birinchi bosqichimizda kafedralardagi o'qituvchilar o'sha og'zaki imtihondan o'tkazishadi talabalarni. Ikkinchi bosqichda ular ishtirokida vaziyatli masalalar va uchinchi bosqichda ular test topshiriqlarini bajarishadi. 4-chi bosqichimizda talabalar o'rtasida amaliy ko'nikmalarni bajarish bo'yicha o'tkaziladi. Bu jarayonda eng yuqori natijaga ega bo'lgan talabalar dekanat tomonidan
tavsiya qilinsa yoki talabaning o'zi iqtidorli talabalar safiga qo'shilmoqchi bo'lsa, kafedrada ham ular maxsus mana shunaqa imtihon savollaridan o'tkaziladi va iqtidorli talabalar guruhiga kirgiziladi. Imtihondan yuqori natijaga ega bo'lgan talabalar kafedra yig'ilishida barcha xodimlar ishtirokida muhokama qilinib, bo'limga tavsiya etiladi. Tavsiya etgan talabalar ro'yxati asosida iqtidorli talabalar guruhi tuziladi, ularning faoliyatini nazorat qilish bilan bog'liq barcha tadbirlarga boshchilik qilinadi. Aynan o'sha iqtidorli talabalarimizni saralash jarayonida ularni faqatgina bilimligiga, ya'ni ularni baholariga emas, balki uni jamoatchilik faoliyatida ishtiroki, xulqi, o'zini tutishi, bilimi va mehnatsevarligiga ham ahamiyat beriladi. 2022 yilda filial faoliyati davomida iqtidorli talabalarning erishgan yutuqlari to'g'risida aytib o'tsangiz. Iqtidorli talabalarning ilmiy tadqiqot faoliyatini tashkil etish bo'limi o'sha joriy yil davomida bir qancha yutuqlarga erishdi. Aynan talabalarimiz tomonidan joriy yilda xalqaro jurnallarda, respublika jurnallarida, xalqaro konferensiya to'plamlarida, respublika konferensiya to'plamlarida ko'plab maqola va tezislari chop etildi. Buxoro davlat tibbiyot institutida xalqaro olimpiadasi bo'lib o'tdi va bu olimpiadada 2 nafar talabamiz 3-chi o'rinni egallashdi. Bundan tashqari eng yaxshi innovator tanlovida 4 nafar talabamiz g'oliblikni qo'lga kiritdi. 2022 yil 14 oktyabr sanasida o'sha Toshkent tibbiyot akademiyasi 100 yilligiga bag'ishlangan 2-chi xalqaro talabalar ilmiy amaliy konferensiyasi bo'lib o'tdi va ushbu konferensiyada 16 nafar talabalarimiz o'zining mavzulari bilan ishtirok etishdi. Shundan 8 nafar talabalarimiz faxrli o'rinlarni egallashdi. Ya'ni 2 nafari 3-chi o'rin sohibi bo'lishdi va 6 nafari turli nominatsiyalar bo'yicha taqdirlanishdi. Qirg'iziston Respublikasi Bishkek shahrida bo'lib o'tgan 7-chi pediatriya o'yinlari xalqaro fan olimpiadasida filialimiz jamoasi ishtirok etdi va faxrli 3-chi o'rinni egallashdi. Bundan tashqari Toshkent tibbiyot akademiyasida o'tkazilgan tibbiyot mohirlari 2-chi xalqaro olimpiadasida ham filialimiz jamoasi ishtirok etdi va bu jamoamizdan 3 nafar talabamiz faxrli 3-chi o'rinni egallashdi va qolgan talabalarimiz turli nominatsiyalar bilan taqdirlanishdi. Bundan tashqari Samarqand 2020 2-chi xalqaro fan olimpiadasi Samarqand tibbiyot institutida o'tkazildi. Bunda ham 10 nafar talabamizning ishtiroki ta'minlandi. 2 nafar talabamiz 2-chi va 3-chi o'rinni egallashdi. Onlayn tarzda ishtirok etgan talabalarimiz orasida 1 nafar talabamiz 3-chi o'rinni olishdi. Quvonarli holatlardan yana bittasini aytib o'tmoqchi edim. Aynan shu kuni kechada 1 nafar talabamiz Islom Karimov nomidagi nomdor davlat stipendiyasiga sazovor bo'lgan bo'lsa, yana 1 nafar talabamiz Ibn Sino nomidagi nomdor davlat stipendiyasi sohibi bo'ldi. Muhtaram muxlislar, yuqoridagi savollarimizga Toshkent tibbiyot akademiyasi Termiz filiali iqtidorli talabalarning ilmiy tadqiqot faoliyatini tashkil etish bo'limi boshlig'i Mashhura Ergashova javob berdilar. Tashrif uchun studiyamiz mehmoniga tashakkur aytamiz. Qadrli radio tinglovchilar, shuning bilan Najot bilimni eshitirishining bu galgi soniga yakun yasaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat, xayr, salomat bo'ling.